LG'dan sovg'alar dasturxoni. Har hafta iPhone 17 Pro va 100 million so'm yutish uchun tanlovda qatnashing. Pepsi bilan lazzat bilan. Bola, hammaga salom. Bugun bizda dahshatli, нереальный video bo'ladi. Hamma o'z o'ziga yutqizgan наказание bor. Приз esa 1 million so'm laqab. 1 milliard dollar so'm. 1 million laqabli 200 ming so'm bosish kerak shuning uchun. 200 ming, брат, bosish kerak. Давай. Agar kim, давай. Havola kim yutqizsa, kim kam gol ursa, rezinkadan har bitta ishtirokchidan ikki martadan Qancha? Bolalar, bizda birinchi raund буллит 5 sekund bo'ladi. Orqaga olish mumkin emas. Har bitta ishtirokchi bittadan chiqadi. 3, 4. No, no, ziki. No, no, ziki. Bum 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 bum. 3, 4. No, no. Настроение ngiz yo'qmi? Mana буллит ni boshlayapman. Agar yutsam, 100 ming berasiz. Yo'q, yutsam hamma обед olib beraman. To'g'riga sani tanlamadim-de. Молодец. Sizlar komandamisizlar? Ali grep qilasan. Agar yutsam hammaga. Блядь. Да, yutqizib beringlar. Omad. Ali yutsin, Ali yut. Так, буллит ekan, буллит ni lekin urish kerak. Hozir ancha turib qolib ketdi, oyoqlar sal anaqa xassa. Mana qara, Ali misol uchun yutyapti-da. To'rt odam necha? Nima bo'ladi? Bunaqa bo'lmaydi. Ama shunaqa qilaman. Qo'y menga. Король hisoblayapti. Turish qaradak urushgan yugurib kelyapti. 5 sekund vaqt bo'lmasam aldab xo'rlab o'tardim. Просто vaqt yo'q, vaqt. Yomon omad kelyapti bolalar boru. Sal qolyapti-da, qaytarib qo'yishimga. Lekin nima bo'lsa ham rus ekanini to'sish kerak. Shunaqa 100%. Shunaqa bo'lsa-chi, bugun hamma ursachi. Hamma 200 mingni olib ketadimi? Bittani, bittasini. Yo'q, ukam. Bitta oyoq kichkina, bitta oyoq katta. Давай shov aka bitta. Давай, брат. Nima bo'ldi, брат? Jala bemalol ursam bo'ladi. Ustingdan kulyapman, shalava. Chunki лох san. Voy, bila o'zlari yo'q, мертвый, bila. Yaqin kelib qolmagin, брат, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bo'ydan olaman. Lekin прическа ngizga qiziqamanmi? Мертвый. Никакой san san. San har doim никакой bo'lgansan. Bugun Rusha bilan shou ko'rsataman. To'y tepa keldi. O'ylab olay nima qilishimni. Bugun aksiya yo'q korzinkada. Voy jala, qayerga ketding? Poyadan chiqib ketdingiz aka. Voy jala, yasanglar yeding. Bolalar, bizda ikkinchi raund burger. Har bitta bola ichidan tepadi. Да, lekin o'zingiz gapingiz. Burger birinchi marta tepishim, yaxshi tepishim. Birinchi marta tepishib tepmaganman burger. Agar chiqmasanglar, Lekin birinchisiga yaxshi. Birinchisiga yaxshi, lekin. Atak sen yutsang, men yutgandek bo'laman. Bola ikkinchi. Hamma yotganmiz, to'g'rimi? Да. Ali Prime bugun ovqat yeymiz. Обед beradi. Bugun ertalab turib aytuvdim, agar mahada qanaqadir challenge bo'lsa, Ali deb yutsin. Ha, ustingizda nechi pul edi? Burger urish kerak. Mayli, birinchi shou qildik. Endi ayash kerak emas. Agar yutqizsam biladi, orqadan yeyman. Men yutqizmayman. Ovqatlanamiz. Kun yaxshi o'tadi. Amerikadan ko'rayotgan bo'lsanglar, chaqiringlar. Любой joydan urib beraman. Центр bo'lsa, anu ikkita dumoli bor-u. Javob лучший bo'laman, bor, regbida лучший bo'laman. Именно Mahani YouTube'ini o'sha Amerikada regbilarning владелец lari ko'radi. Orqaga atlaysan. Ketdi. Keyingisi bizda мертвый chiqadi hozir. Никакой. Urishim kerak, ha, shunaqa. Birinchi marta tepasizmi? Ikkinchi marta. Ishonchroq odam. Shunaqa aka. Kurtuva ham qiyin. Qiyin masala edi. Mahi yo'q deydi. To'rt borsa marta gol. Gol. Nechinchi marta tepshingiz? Ikkinchi marta tepyapman umrimda. Se siente libre, se siente goza. Hali yana bitta urishim kerak. Bunga ham aytay shu gapni. Просто центр ga derkan Jahon. Se siente libre, se siente goza. Нахуй aldadinglar? Центр ga tepdi be. Bilet, o'rtaga tepdi işte. Bolalar, unda bizda ключевой момент bo'lishi mumkin. Long shot, har bitta bola ikkitadan qiladi. Long shotmi? Birinchi marta tepyapsizmi? Anchadan beri lekin birinchi marta. Yo'q, rostdan nima? Bilishni, bilishni. Oh, oyoqda to's, mayli, otilma, ruxsat beraman. Ne qattiq tepmayapsiz? Qopti g'alati ekan. Hozir endi чувствовать qoldim, tushunding? Oy oy oy, бля, что за сейв? Штрафной oxirgi paytlar yaxshi kiryapti, ko'z tegmasin. Hozir yana urishga harakat qilamiz. Shu gaplar qo'ymalaring. Hozir yana urishga harakat qilamiz, gol urishga harakat qilamiz. Oy. Страшный gol edi lekin, страшный. Дальний ga teparkan. To'se, sochingga. Nima bilen, chalg'ib keyin. Bilan ikkilandim. Birinchisini urganda zo'r bo'lardi. Ikkitadan nechta urasiz? Ikkitadan ikkita maksimalni uraman. 200 kilometr удар. Давай, Radik, брат. O'ldirib yubor, o'ldirib yubor. Ela chega e desencana com passo bem solto. Yo'q, man noto'g'ri qilyapman nimadir yoki ko'pto ебанутый. Ikkita variant bor, ko'pto. Ela chega e desencana com passo bem solto. Hozir sizda bitta gol a? Qanaqa qilib jala to'z, yugurib oyoqdan to'z. Просто. Voy, sal ko'p paytirib yubordingiz-da to'rtburchakni. Editga eslab qolinglar. Ikkitadan ikkita. Ikkita goldan keyin edit qilib. Yaxshi. Jahon kelmabdi. O'zi senga yutishga o'ynayapsan-a? Boshida takani. Diamond girls wanna be it, wanna feel it. Mana shu gol kerak edi menga. Birinchi marta. Ancha bo'ldi challenge. Alo! Eng chesni o'yna va sochingga 5000 ga oldirgan. Shitkida uryapti ki. To'rtta golmi? Bolalar so'rashmayapti nechta gol. Nol. Meh, tayyormisan? Ey, shou bo'ladi, qarang, qarang. Top 50 ta. Shu seyfni yil oxirida top 50 ta editlarda kutinglar. Top 3 ta mana shu turganda bor. Shunaqa, Ey, shunaqa. удобный roq otgandan bor. Voy jalla. Ishonasan, вообще удобный otdim. Mana bu kayf. Bu заданияda agar urmasam, sekin uyga ketiraman. Ha, lekin сука uni qaytaradi. Lekin endi именно mashina qaytaradi. Pero, sin pero, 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 sin pero, sin Bir. Ko'ringlar, jahonni beshisi bo'yicha bu 2026-yilda top 1 seyfi ekan. Turgan joyingda. Yibbani вратарь lar o'ziga kesyapti. O'rtoqlar urish kerak. Birinchi marta uraman ursam, sizlar urmaganman hali. Ozgina o'tsa. 1 2 3. Jalab chekinglar deb kirdi-yu, Ali, men ham havas qiluvdim. Ular man хотя бы створga tepdim lekin. Maharadze. O'yindaman hali, Ali. Bolalar, bizda oxirgi raund ikkita varata, ya'ni kichkina bo'lsa ikkita, katta bo'lsa bitta. Endi ko'ramiz, hammada imkoniyat bor. No, Ali hozir chempion bo'lishi ham mumkin. Ладно, Ali ikkitadan ikkita. Ali urmasang, qara. Let's go. Bosh. Ali chempion! 6 ya sizda. 6 bo'ldi. 6. Yer tortadan torta. Nima, Balu? Давай, давай. Javob, javob. Kerak, давай, давай. Toma soca, soca, vai piranha, vai safada. Eu te empurro. Bila bitta ko'raylik. Bitta ko'ring. Och, och bor ko'ring. Bila kirmabdi. O'zing ham ko'rding-ku. U yaqin keldi, juda yaqin keldi javob. Bor, necha qoldi? Maha, biza shou qilmoqchimiz, o'chir kamera. Bila. Taktika keldi menga. Nechi sizda? Yutqizmadim. Ikkita golmi? Ikkita golmi? Hali bor-u. O'san kichkina vardan poylash kerak. Ikkita to'qqiziga ursam golim 5 taga yuradi deb o'yladilar. To'rttalik yurib qo'ysangiz a? Kichkina ursam yutib ketaman. Yutqizmayman lekin. I jahon yutqizyapti. Mol, ey, to's bittasini to's iltimos. Bittasini to's. Jalab. Bo'ldi, endi bemalol tepaman. Radikka omad kelmayapti-da. Shunaqa. Qaraylik, omad kelmayapti. Ha, slow motionlarda chiqib keldi. Hayotda hech kim senga ishonmagan payt, sen ham o'zingga ishonma. Men ishonaman hozir. Ikkita kichkina urib yutib ketishimga ishonaman. Botando, colo, colocando, capô, botando, colo, colocando, capô, botando, colo, colocando, capô, empurrando tudinho nela. Bugun sel o'xshadi, Ali yutdi va afsuski bugun kelmabman. Yutqizdim, mayli, наказание bajaramiz. Lekin obedlanamiz. Da, 100%. 5 ta bila. Og'riq sezdingmi? Ha. Shtangada. Xatya bor, ani gol bo'lganda durang bo'lib qolardi. O'sha gol bo'lganda durang edi. Kichkina kirganda yutib ketgan joyim edi. O'rtoqlar, o'zinglar uchun bilib qo'yinglar, bo'ldi. Jahon juda yaqin keldi, lekin yuta olmadi. Balki keyingi safar yutadi, Jahon gap yo'q. Alini tabriklaymiz. 1 million laqabli 200 ming so'm yutib oldi. Boshidami? Ya ko'rgan. Ay! Anons bolalari bir-biriga ahil. Da, ketdi. 1 10 litrlik kola. Bravo! Almonda top respect momentsga kiradi bu mana. Bolalar, mana ko'rdinglar, bugun Ali chempion bo'ldi, 200 olib ketdi. Radik yutqizdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.